anomal sovuq qor yog'ishi bilan boshlandi. Havo harorati keskin sovudi. Yo'llar qor bilan qoplandi. Harakat qatnashchilarining xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'llarni qordan tozalash, muzlamalarni bartaraf etish uchun qum tuz aralashmasini sepish ishlari to'xtovsiz amalga oshirilmoqda. Agar yo'lda transport vositasi buzilib, to'xtab qolgan haydovchini ko'rsangiz, boshqa haydovchilar imkon qadar bir-biringizga yordam bering. Ayrim joylarda transport vositasi nosoz holga kelib qolgan haydovchilar ham uchramoqda. Transport vositasi texnik jihatdan, masalan, tormoz qismlari, shinalar yaroqliligi, oyna tozalash moslamalari, gabarit chiroqlari hamda isitish tizimlari sozligini tekshirib, barchasi ko'ngildagidek soz holatda bo'lsagina, yo'lga chiqish maqsadga muvofiqdir. Ko'rib turganingizdek, agarda transport vositasining shinalari belgilangan talabga javob bermas yoki qishki mavsumga moslashmagan bo'lsa, ozgina qiyaliklarga ham chiqish birmuncha qiyinlashadi. Agarda belgilangan tartibga rioya qilgan holda qishki shinalarni yoki belgilangan o'lchamlarga mos shinalarni qo'yib harakatlansa, haydovchi uchun qiyaliklarda yoki boshqa noqulay joylarda ham harakatlanish qulaylashadi va oson bo'ladi. Transportni boshqarish o'ta ehtiyotkorlik bilan, yo'l holatiga qarab imkon qadar past tezlikda, oraliq masofani saqlab harakatlanish zarur. Qiyaliklarga, tepaliklarga chiqishda transport vositasini to'xtovsiz harakatlantiring. Sababi, to'xtagan transport vositasi yoki orqaga ketib qoladi, yoki oldinga chiqishga qiynalib qoladi. Noqulay, qorli va sovuq ob-havo sharoitida fuqarolarga imkon qadar transport boshqarmaslik, jamoat transportidan foydalanish tavsiya etiladi. Yo'llarda o'zingiz va atrofdagilar salomatligini asrang.